koronavirusga chalingan ari. Skoriga telefon qiluvdi, kelmadi, endi o'zi ketyapti mana. Ana shamollarda uchib ketyapti. 3 kundan beri telefon qilyapman, kelmayapti deydi, mana ketyapti endi. Qayerdan kelgansan endi, hari? Menimcha Tojikistonlik bo'lsa kerak. Tog'da yaxshi ketyapti-yu. Tojikistondami, tog'da ko'pmi? Tojikistondan kelgan arisa kerak mana, ancha yurib bo'ldi. Yana bitta tog'da nariga ko'rsang, aşağıda Vanisa bor. Mash bir hafta 10 kundan beri og'riyapti shekilli, bu yurgisi ham kelmay qopdi. Qonatini qaqqani ham holi yo'q. Bo'pti, davolanib Tojikistonga salomlar aytib qo'ying bizdan.